Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, hurmatli vatandoshlar, hurmatli jamoat ahli. Ijtimoiy tarmoqlarda o'zini bloger sifatida tanitgan Shuhrat Musayev degan yurtdoshimiz bor va mana shu yurtdoshimiz o'zini san'at va madaniyat bo'yicha fikrini bildiribdi. Men ushbu fikrini to'ldirish maqsadida va qo'llab-quvvatlagan inson sifatida bir taklifim bor va murojaatim bor. Xo'p, demak biz missiyani boshladik. Do'stlar, san'at va madaniyat tushunchasi, umuman madaniyat tushunchasi o'zi ushlab ko'radigan narsa emas. Atrofimizda o'rab turgan barcha hayot tarzimiz bu madaniyatga bog'liq. Madaniyat bo'lmasa inson hayvondan farq qilmaydi. Shu sababli hukumatga taklifim bor va madaniyat vazirligi bilan ham kelishuvim bor. Yaqin kunlarda o'zimni juda katta loyihalarim bor, taqdimotini qilib beraman. Xo'p, hukumatga taklifim shundan iboratki, madaniyat vazirligiga juda katta vakolatlar berilishi kerak. Qanday vakolat deganda, umuman barcha tarmoqlarni, barcha tuzilmalarni, ya'ni kuch ishlar tuzilma bo'ladi, madaniyat vazirligiga integratsiya qilish kerak. Ya'ni через madaniyat vazirligi orqali hamma ish hal bo'lishi kerak. Hozirgi davr shuni taqozo qilmoqda. Sababi, deylik, bir soliqchi aynan o'zini deylik vazifasini bajarish maqsadida bir tadbirkorni yoki bir oilani uyiga keldi va uni deylik holati umuman deylik yaroqsiz, ya'ni psixologik nuqtai nazardan, insoniy nuqtai nazardan olib qarasak umuman deylik muomalaga layoqatsiz. Madaniyat tushunchasi umuman nol darajada qarasak agar u inson ish hal bo'lmaydi kelib turib. Vaholanki umuman prezident islohotlariga bu yerda noto'g'ri, zid ravishda bir holatlarni ko'rishimiz mumkin. Aynan shu madaniyatli inson sifatida keladigan bo'lsa, aynan vazifasini bajarish uchun biz juda katta deylik natijalarga erishishimiz mumkin. Madaniyatli shaxs jamiyatda juda ko'p ishlarni ijobiy tomonga hal qiladi. Aynan u ichki ishlar xodimi bo'lsin, u soliq xodimi bo'lsin, u bank xodimi bo'lsin, madaniyatli bo'lsa, xalq madaniyatli bo'lsa juda katta natijalarga erishishimiz mumkin. Lekin oxirgi paytlari umuman madaniyat vazirligi ham o'zi bayonot beryapti. Vakolatlarimiz cheklangan. Yo'q, madaniyat vazirligi shunday ish qilish kerakki, vakolatni birov bermash kerak. Aynan madaniyat sohasiga nima ta'sir qilyapti? Umuman madaniyatsizlik qayerdan chiqyapti? Ildizini chopish kerak. Madaniyat vazirligi nomi bilan madaniyat vazirligi-ku. Harakat qilish kerak, ishlash kerak, mehnat qilish kerak. Ijtimoiy tarmoqlarda qanaqa ahvolni ko'ryapsizlar? O'zingizlar oxirgi paytlarda hamma xohlaganini qilib yotibdi. Aynan deylik, umuman o'zini mashhur sifatida xalqqa tanitgan va mana shu xalqni orqasidan non yeydigan, kun ko'radigan insonlar aynan mana shu madaniyatni toptab, qadriyatlarni toptab, oriyat nomusini toptab, o'zining obro'sini ham to'kyapti, davlatning obro'sini ham to'kyapti. Umuman xalqni ham obro'sini to'kyapti. Aynan mana shuni orqasidan prosmotrlar orqali kun ko'ryapti. Aynan madaniyat vazirligi juda katta deylik hozir hukumat tomonidan ham vakolatlar berilib, barcha tarmoqlarni mana shu madaniyat vazirligiga ulab qo'yish kerak. Ya'ni integratsiya qilish kerak. Ya'ni madaniyat vazirligining ichida umuman deylik mana shu barcha tizimlarni integratsiya qilib, mana shu madaniyat vazirligidan madaniyatli inson sifatida deylik bir ekspertiza qilinadimi, umuman xodimlarni yoki bir chorak madaniyat vazirligi tomonidan o'rganishlar olib boriladimi va mana shu holatni joriy qilish kerak. Mana shu jarayonlarga o'tishimiz kerak. Mana shunday ishlarni agar qilmasak bugun umuman yurtboshimiz oldiga qo'ygan deylik maqsadlar ham, islohotlar ham umuman O'zbekistonning oldiga qo'ygan maqsadlariga yeta olmaydi va umuman natijasiz bo'lib qolaveradi. Aynan madaniyatli xalq yuksaladi, madaniyatli xalq rivojlanadi. Mana Yaponiyani olib qarasak, Yaponiya jahon chempionatida umuman deylik ko'rdinglar, hamma chiqib ketgandan keyin stadiondan hammani musurini yig'ib yuribdi. Ya'ni axlatini, chiqindisini yig'ib dunyoga Yapon madaniyatini shu yerda namoyon qildi. Yana bir bor namoyon qildi. O'zi dunyo biladi Yaponiyaning qanday davlatligini. Do'stlar, o'zimizni sal nazoratga olishimiz kerak. Va mana shu yuqorida aytgan madaniyat vazirligiga oid taklifim o'rganilib, hukumat tomonidan va keng jamoatchilik tomonidan o'rganilib, agarda taklifim qabul qilinsa juda katta ishlar amalga oshadi. Rahmat barchaga, kuzatishda davom eting. Missiyamda faol ishtirok eting, obuna bo'ling, qo'llab-quvvatlashda davom eting. Biz hali buyuk davlat quramiz. Faqat bir